Salom do'stlar, sizlar bilan Muchero 8 va Danuzi B. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Den Minecraft do'stlar. Muchiro bilan kelishganimizdek, bu uchinchi qismini Muchiro kanaliga joylaymiz. Bu qismda biz turli xil zombilar bilan jang qilamiz va mana bu yerda eshik qo'yamiz, ha, Muchiro? Marhamat, uyingizga chiqib keting. Lekin men qilmagandim. Siz uyingizga kirganim ham yo'q-da. Voy, divanim qidirib yuribman ekan. Bosing divaningizga yana. Appa. Yuring. Bu videoda maqsad zombilar Uxlab bilan qoldim-da. Turing. Yuring. Appa aka. Yuring. Uxlab Qoching. Ketdik. Men divanimni uyimga kirib. Ey, zombilar bilan. Hozir qilich kiyishimni olaymi? Oy oy. Qani ekan zombilarimiz? Assalomu alaykum. Kelish boshlashdi. Qoldi. Muchiro, darajangiz necha? Meniki 6 masalan. Ha, meniki 0-ku. Endi boshladik. Appa aka. Abo, skelet Aka qochdi. doyim. Men o'ldim. Sizchi, Muchiro? Tirikman, zombilar orasida qolib ketdim. Yusun! Hammasini sochirdi, meni ham sochmadi. Voy, qilichem. Mana hamma narsangiz menda. Bo'lar. Qanisiz? Men Qilich bering. Menga asosan qilich kerak. Men. Aytib qo'y, menga qilich qolmadi. Ey, nimaga? Chunki o'zim qilichem zombiga berib qo'ydim menimcha. Yuring. Yordamlasha olamiz. To'xtang, keraksiz narsalar qo'yib qo'yay. Menda tosh bor edi. Tosh kerak emas sizlar. Yo'q, qilich yasab olaman men. E, qilichim bor ekan sandig'imda. Aha. Omad, qarang. E, oltin olma olib oldingizmi, Muchiro? Yo'q. Oltin olib ol. Yarmini ol, yarmini. Ey, va. Bir narsalar ko'p. Tamam, ham bo'lamiz biz. Menda olma yo'q-ku. Bor. E, menda ekan. Bering unda. Keng, qanisiz? Nima? Men. Bering. Qanisiz?